Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazreti Ali karamallah vajh aytganlaridek Peygamberimiz alayhi salatu wassalam qizlariga siz bilan bizni nazdimizda qo'l bilan sanolik bir sep qilgan bo'ldi. Ko'rsa hayron bo'ladigan narsalarnigina berdi. Lekin azizlar, Peygamberimiz aleyhisselam kızları Fatime anamızga şunday bir sep kılgan ediler ki, afsus ki bu sepni hiç kaysımız kıla almayapmız. Kıyamet keçe hareket kılıp ham kızı barlar buna kı sep kıla almayapmız. Bunday sep kılıçlik için Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam'da bar bolgan baylik bizde yeterlik bulmayaptı. Bu kanday sep değilsiz mi azizler? Bu maneviyat sepi. Bu takva sepi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Fatime anamızga mana şunday sep berdiler. Şunday terbiye berdiler. Neticede Fatime anamız hamma narsani Allah üçüngine sevadigan, biror bir narsani terk kılsa, yomon kursa Allah üçün kıladigan buldular. Zahidliklere, takvaları şunday ediki uzlardan başkalarını üstün koyardılar. Başkalarını gamı bilen yaşardılar. Kullardan bir günü Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhumaları bimar bulup kaldılar. Fatime anamız radıyallahu anha ve Hazreti Ali radıyallahu anhu ve onların hizmetkarları Fizze degen bir ayol bulardı. Mana şu üçeleleri eğer Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhumaları düzelip gitseler, üç gün roza tutamaz deyip nazar kılgen ekeller. Peygamberimiz aleyhisselam nebireleri, Fatime anamızı, farzantları, kuzini karaları, Hasan ve Hüseyin radıyallahu anhumaları düzelgenlerden keyin ular roza tutdilar. Fatima anamız kechqurunga birinchi kuniga bir arpadan bo'lgan nonda olib kelib, endigina dasturxoniga qo'yib iftorlik qilmoqchi bo'luvdi. Bir miskin odam kelib yordam so'rab qoldi. Yemoqchi bo'lgan nonini ularga berdida o'zlari hech narsa yemadilar. Ikkinchi kuni yana iftorlik qilmoqchi bo'lib, xuddi shunday arpadan bo'lgan nonni qo'ygan edilar. Ularni oldilariga yana bir yetim bola kelib so'raganida unga ham rahmlari kelib o'zlari yemasdan berib yubordi. Uchinchi kuni bir asir keldi, unga ham berib yubordi. Shu holatda 3 kun o'zi yedigan narsani boshqaga berib och o'tirganlarini tarixchilarimiz aytadilar. Bu esa Fatima onamizni o'sha payg'ambarimiz alayhissalom bergan ma'naviy seplardan bir ko'rinishi edi azizlar. Hatto Alloh haqqazza va jalla ularni shaniga Qur'oni Karimda oyat nozil qilib, ular nazirga vafo qiladilar. Yomonligi keng tarqalgan kundan qo'rqarlar. O'zlari taomni yaxshi ko'rib tursalar ham, uni miskin, yetim va asirga berarlar. Albatta, biz sizlar faqat Allohning roziligi uchun ovqatlantiramiz. Buning evaziga sizlardan mukofot yoki tashakkur xohlamasmiz. Albatta, biz qo'rqinchli, shiddatli, uzun kunda o'z Robbimizdan qo'rqamiz derlar degan oyati karimani nozil qildi. Mana bu oyati karima ayni Fatima onamizning shallarida edi. Azizlar, Fatima onamiz, tasavvur qiling azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlarining hayotlari. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz alayhisalom Fatima onamizni oldilariga borib qoldilar. Ularga astagina, qizim, bir necha kundan beri taomlanganim yo'q. Uyda yeydigan biror narsangiz bormi dedilar. Shunda Fatima onamiz juda xijolatchilik bilan, jonim sizga fido bo'lsin, ya Rasululloh, uyda hech narsamiz yo'q dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom birma bir boshqa ayollarini ham oldiga kirib chiqqan edilar. Biror bir yegulik bo'larmikin deb orzu qiluvdilar. Hatto jonajon qizlarining uyida ham yegulik yo'q ekan. Ha azizlar, siz bilan bizni qiyomatda Kavsar suvi bilan serob qiladigan, siz bilan bizni boshimizga mushkul kunlar tushganda bizni shafoat qilib himoya qiladigan, ummatim yaxshi yashasin deb yig'lab duo qilgan ulug' zot, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan payg'ambarimiz alayhissalom qorinlari ochligidan, yedigan taom topolmaganidan birma bir ayollarini uylariga kirib Fatima onamizdan ham so'raganlarida taom topilmasliklari sizu bizlarni yanada shukronalikka
yana da Allohga hamdlar aytishga undaydigan bir voqeadir. Payg'ambarimiz alayhisalom Fatima onamizni oldilaridan chiqib ketganlardan keyin bir oz o'tib Fatima onamizga 2 dona non bilan 1 bo'lak go'sht keldi. Darhol haligini oldilarda Allohga qasamki buni o'zimdan ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga berishni afzal ko'raman dedi. Orqalaridan darhol o'g'illari Hasan va Husayn radhiyallohu anhum ularni yubordilarda "Bobangizni chaqirib keling tezda" dedilar. Ular borib bobojon uyimizga taom kelib qoldi deb chaqirdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam borib qarasalar qizlari xursand bo'lib kutib turibdilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, jonim sizga fido bo'lsin, taom keldi bizga" deb bir lagancha o'sha solib qo'ygan 2 dona noni bilan va bir ozgina bo'lak go'shtini oldiga qo'ydilar. Birdan Fatima onamiz hayratlanib ketdilar. "Ne ko'z bilan ko'rsinki, tog'ora katta lagan non va go'shtlarga to'lib yotardi. Holbuki 2 dona qo'ygan edi." Hayron bo'lib qoldi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Hazrat Ali'ni, Imom Hasan, Imom Husayn, boshqa ahli baytlardan hammalarini chaqirtirib olib kelib, haligi taomda yegizdilar. Fatima onamiz aytadilarki, "Taomni yeb to'yib ketdik. Bolalarimiz yetdi, hatto qo'shnilarimizga ham tarqatdik" dedilar. Mana bu payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning mo'jizalari Alloh haqqazza va jallaning taomga beradigan barakasi edi azizlar. Biz ba'zan hamma narsani miqdoriga, shakliga qarab o'rganganmiz. Albatta, bu bizning ko'zimizga oz ko'rinishi mumkin. Lekin agar har bir narsada Allohga tavakkal qilsak, Alloh uni barakasini berib qo'yar ekan. Mana bu haqiqiy baraka edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu kelishlari bilan, Allohga shukrona qilishlari bilan va Fatima onamizni Habibimizga bo'lgan muhabbati tufayli Alloh bu ozginagina taomga baraka berdi. Fatima onamiz o'zlari hayratlanib, ikkitagina non bilan bir bo'lak go'shtni laganda to'ldirib turganligi, non va go'shtlarga to'lib ketganligidan ko'ziga yosh olib, Alloh haqqi subhanahu va taologa hamd aytganliklarini aytib o'tadilar. Ya nabi salam alayka, ya rasul salam alayka, ya habib salam.